Assalomu alaykum amaki. Va alaykum assalom. Ikkita non bering. Iya, dadang har doim to'rtta olardi-ku. 4 ta ola qol, o'g'lim. To'rtta beravering. Xo'p, rahmat amaki. Ketdik, o'g'lim, endi qaymoq olamiz. Assalomu alaykum amaki. Va alaykum assalom, bolakay. Bitta yaxshi kichkina qaymog'ingizdan bering. Iya, dadang har doim kattasidan olardi-ku. Kattasidan ol, o'g'lim. Kattasidan bera qoling. Bo'ldi, mana hozir. Mana. Rahmat amaki. Dada, bugun zo'r bozorlik qildim a? Baraka top, o'g'lim. Mana uyga ham yetib keldik. O'g'lim, mana buni oldi. Buni qo'shning Abdulloh boru. Shuni uylariga yetkazib bering, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, dada. Tezroq chiq, o'g'lim, xo'pmi? Na na na.